Javoq tayyormisiz? 3ta signalga. Qop ketdi. Yutqazdi. Chempion jinni ekan akalar. Yana telefonda, kamerada olib turib, oshib ketaman takki. Vannamdagi oyog'im mannaqasiga shippaga tosh bering-a. Ya. Buxonkanonda ketadigan mashina, BYD Song Plus Champion. Qaysi biri zo'r? Bilasizmi? Narxida unaqa katta farqi yo'q. Ikkalasini obzor qilib beraman. O'zingizlar tanlaysizlar. Menga motivatsiya beringlar, like bosinglar, repost qo'yinglar. Ketdi. Eskichasi bitta zaryadkada 505 km yuradi. Chempion bo'lsa bitta zaryadkada 605 km yuradi. Maksimal tezligi 160 ga bosar ekan. Chempion bo'lsa 175 ga bosadi. 184 ot kuchi. Chempionda bo'lsa 218 ot kuchi. Batareya hajmi 71 kWt. Chempionda bo'lsa 87 kWt. Orqasida lekin katta farq sezmadim. Chempionda faralar o'zgargan, ozgina formalar o'zgaribdi. Menga ko'proq chempionda diskasi yoqdi. Yo, eskisi yoqdimi sizlarga? Song Plusda yo narsalar bor ekan chempionda, qaranglar. Palasadachi bor, samotarmozini radarlari bor ekan, daje slipo zonalari bor. Avtoparkovka ham bor ekan. Chempionda Infinity akustikali turibdi-da. Eskisida logotipi yo'q lekin. Chempionni salonda o'tiribman. Juda ham chiroyli, lekin eskisi bilan katta farqli emas. Chempionni monitori 15.5 dyum ekan, eskisiniki bo'lsa 13 dyum. Song Plusni konsoldan ko'ra chempionnikini qaranglar, akalar. Voy, mana bu joystiklar xursdanli. X7-nikiga o'xshatib qo'yibdi. BYD-ni ham, chempionida ham oddiy mamnaq prostoy pultda Monza xarid qilsa-yu, bunda ham prostoy pultda Medicar qo'yda turib olinglar, ekranli 1 km'dan oladi. Mazza qilasiz, mashinani zavod qilib qo'ysa ham bo'ladi. Qishda, yozda vasha kerak narsa. Medicar otganda iltimos, dominantini qidirib topinglar, originali shu bo'ladi. Agar chempion qizib otgan bo'lsa, indeksli Daddy Motors kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Lekin jinni ekan. Like bosishdan chiqmasin.